Keyingi yillarda davlat aktivlarini xususiylashtirish, bo'sh turgan obyektlardan samarali foydalanish bo'yicha viloyatimizda ijobiy natijalarga erishilmoqda. Ayniqsa, iqtisodiyotda davlat ulushini qisqartirish, xususiylashtirish jarayonini soddalashtirish, bu borada ochiqlik va oshkoralikni ta'minlash, korxonalarning ustav kapitalidagi davlat ulushi va aktivlarini xususiy investorlarga sotish, iqtisodiyotda xususiy mulkning darajasi va rolini tubdan oshirish maqsadida bir qator farmon va qarorlar qabul qilinmoqda. Birgina davlat aktivlarini boshqarish agentligi Surxondaryo viloyat hududiy boshqarmasi tomonidan 2022 yil davomida jami 124 ta davlat aktivlari aksion savdolarga chiqarilgan bo'lib, shundan 32 ta davlat aktivlari 70.1 milliard so'm qiymatga bo'lib-bo'lib to'lash sharti bilan sotilishiga erishildi. Bundan tashqari 2022 yil davomida tadbirkorlar va fuqarolar uchun 6060 ta jami 202.6 gektar yer uchastkalari qiymati 74 milliard so'mga boshlanish narx bilan baholanib, elektron onlayn aksion savdolarga chiqarilgan. Shundan 909 ta jami 54.1 gektar yer uchastkalari 18.2 milyar so'mga sotilishi ta'minlandi. Bu yo'nalishdagi ishlarning davomi sifatida Termiz shahridagi yoshlar markazi binosi tadbirkor va investorlar uchun roadshow tashkil qilindi. Unda Surxondaryo viloyat hokimining birinchi o'rinbosari Anvar Adipov va Davlat aktivlarini boshqarish agentligi direktori o'rinbosari Begzod Usmonov ishtirok etib, sohada amalga oshirilayotgan ishlar va bugungi kunda viloyatimizda tadbirkorlar hamda investorlar uchun yaratilayotgan imkoniyatlar haqida fikr bildirishdi. Tadbir davomida joriy yilning o'tgan davrida 345 milliard so'm boshlang'ich qiymatda jami 107 ta davlat aktivlari aksion savdolarga chiqarilganligi, shundan 23 ta davlat aktivlari 17 milliard so'm qiymatga sotilishi, hozirgi kunda umumiy qiymati 265.4 milliard so'm bo'lgan 86 ta davlat aktivlarining savdosi davom etayotganligi, tadbirkorlar va fuqarolar uchun 5991 ta jami 224.4 gektar yer uchastkalari qiymati 82.5 milliard so'mga boshlang'ich narx bilan baholanib, elektron onlayn auksion savdolariga chiqarilganligi, shundan 499 ta jami 46 gektar yer uchastkalari 15.2 milliard so'mga sotilishi ta'minlanganligi to'g'risidagi ma'lumotlar aytib o'tildi. Bugungi roadshow'ni tashkil etishimizdan asosiy maqsad davlatimiz tomonidan amalga oshirayotgan xususiylashtirish jarayonlari, davlat mulki obyektlarini ijaraga berish yoki yer maydonlarini xususiy mulk qilib jismoniy va yuridik shaxslarga berish jarayonlarini xalqqa amaliy tarzda yetkazib berish bo'ldi. Seminarimiz mana ko'rib turganlaringizda jonli tarzda ishtirokchilar bilan savol-javob tarzida o'tdi. Ishtirokchilarga auksion platformasidan qanday foydalanish yoki viloyat hududida mavjud tumanlarimizda mavjud bo'sh yer maydonlari yoki bo'sh obyektlarimiz, savdoga qo'yilgan davlat mulki obyektlari to'g'risida batafsil ma'lumotlar berilib, ularni qiziqtirgan savollarga javoblar berildi. Bu jarayon roadshow'dan keyin ham bosqichma-bosqich tumanlarimizda ham amalga oshiriladi. Tadbirkorlarimizda qiziqtirgan savollar bemalol bevosita bizni hududiy boshqarmamizda tashkil qilingan ishchi guruh, undan tashqari bizni ijtimoiy tarmoqlardagi saytlarimizda ham yangiliklardan xabardor bo'lib borishlari mumkin. Shundan so'ng ishtirokchilar va ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun Surxondaryo viloyatidagi xususiy sektorga sotilgan hamda sotilishi belgilangan davlat aktivlariga press-tur tashkil qilindi. Unda investor Ziv Tekstil mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan 120 milliard so'mdan ortiq investitsiya kiritish orqali zamonaviy texnologiyalar asosida tayyor trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarilayotgan Termiz shahrida joylashgan temir yo'l shifoxonasining ma'muriy bino inshootlarida bo'lishib, yaratilgan sharoitlar bilan tanishishdi. Termiz shahar Ibn Sino ko'chasida joylashgan, hali qurilishi bitmagan bino temir yo'l shifoxonasining markaziy binolarini zamonaviy texnika asboblari asosida tayyor trikotaj mahsulotlarini ishlab chiqarish uchun 16 milliard so'm mablag' kiritish maqsadida sotib olindi. Ushbu obyektda 120 milliard so'm miqdordan tashqari mablag'lar kiritilib, 500 ga yaqin yangi ish o'rinlari yaratildi. Ushbu tekstilimizda hozirgi kunda 200 turdan ortiq mahsulotlar, trikotajlar, tayyor kiyim-kechaklar, yosh bolalar, erkaklar, ayollar ko'ylagi
mahsulotlar ishlab chiqaryapmiz. Bizning korxonamizda transport va tibbiy xizmatlari bepul. O'zlari olib borib, olib keladigan transportlar qo'yilgan. Ovqatlari ham yaxshi va sifatli. Har kuni har xil ovqatlar beriladi. Korxonamiz ishchilari, ayol xotin-qizlarining maoshlari bajarayotgan ishlariga yarasha belgilanib to'lanadi. Ommaviy axborot vositalari vakillariga press-tur davomida yetarlicha ma'lumotlar soha vakillari tomonidan berildi. Dadasi, bugun o'g'lingiz tug'ilgan kuni. Nima sovg'a oldingiz? Bu surpriz. Aytib qo'yma. Assalomu alaykum, otajon, onajon. Va alaykum assalom. O'g'lim, tug'ilgan kuning bilan. Dadangi senga surprizi bor ekan. Voy, meni ham sizlarga surprizim bor. Qanaqa surpriz? Avval sizlar aytinglar. Manavi mashina bugundan boshlab seniki. Ana. Tug'ilgan kuning bilan. Rahmat. Seni surprizing qanaqa? Onajon, dadajon, Qaqnus Travel kompaniyasidan sizlarga umra ziyoratiga sertifikat oldim. Endi umraga borasizlar. Mana. Onasi. Dadasi. Rahmat bo'lam. Umri uzoq bo'lsin. Rahmat o'g'lim. Qaqnus Travel umra ziyoratida sizning ishonchingiz.